eng zo'r yog'li joyga keldik. Nefron haqida gapirishamiz. Nefron ayting, buyrakni tuzilish va funksional qismi. Ikkita buyrakda qancha bo'ladi dedik? 2,5 million. Ko'p, judayam. Shuni tarkibiy qismlarini ko'ramiz. Demak, nefron. Neyron emas-a? Nefron. Demak, bu ikkita buyrakda joylashadi. Asosiy qismi buyrakni po'stloq qismida joylashadi. Mag'iz qismida ham joylashadigan qismlari bor. Bularni bir vositadan ko'ramiz. Demak, umumiy holatda buyrakni ikkita qismga bo'lyapmiz. Po'stloq va mag'iz. Mana shu doskani po'stloq va mag'iz deb ajratib ko'ramiz. Tasavvur qiling, mana shu doska buyrak. Buni ajratyapti. Tepasi po'stloq bo'lsa, yozib bana. Yog'i mag'iz bo'lsin. Tepaga nefronni yoki nimani bo'lsa ham yozsam, po'stloqda joylashgan. Pastga nima yozsam, shu mag'izda joylashgan. Tushuntiribmi? Xuddi shuni holat yozamiz. Demak, nefron bu bitta narsa emasda, mayda bo'laklardan tashkil topgan bo'ladi. Avvalambor nefron qismlarini bir vositadan ko'ramiz. Demak, birinchi qismi mana mayda yozdim. Xo'p, bu narsa ilmiy nomi Shumlyansky Bowman kapsulasi. Bilaman, aytishga qiynalisizlar. Shumlyanskiyni aytishga qiynalisizlar. Shuning uchun buni qarog'im bor. Nefron kapsulasi deyiladi. Ikkalasi bitta narsa. Nefron kapsulasi desa ham o'sha narsa, Shumlyansky Bowman kapsulasi desa ham bitta narsa. Nimaga bunaqa deyiladigan bo'lsa, aynan shu olim bor. Bu ikkita olimning nomi mana shu nefronni kashf qilishgan. Tushuntiribmi? Keyinchalik nefron kapsulasi deb ataladi. Demak, nefron kapsulasi buyrakning aynan qaysi qavatda joylashyapti? Po'stloq qavatda joylashgan ekan. Bu qon tomirlari bilan ta'minlangan bo'ladi. Mana ikkitasi qon tomir. Demak, birinchisi mana arteriya. Bunisi esa arteriolar. Arteriya qon tomirining vazifasi nima edi? Arteriya qon kislorod olib kelardi. Boshqa narsalar olib keladi. Oltin moddalar ham olib kelardi. To'g'rimi? Buyrakka kirayotgan, buyrak darvozasidan kirayotgan arteriyadan hosil bo'ladi. Qayergacha kirib borganligini olsak, mana bu Shumlyansky Bowman kapsulasining ichigacha borar ekan. Mana ichi bo'sh. Foydasilar. Arteriya qon tomiri. Mana bu kapsulaga ichiga kirgandan keyin kapillyar qon tomirlariga tarmoqlar bor. Mana bular qon tomirlar. Shu qon tomirlarni biz aynan Shumlyansky Bowman kapsulasida bo'lganligi uchun Malpighi sigala yoki buni ham boshqa nom bor. Birinchi faktor egri bugri kanalchalar yoki yana bir nom bor. Birinchi faktor ilon izi yo'llari deb ham aytiladi. 3 ta nom bo'ldi o'shanda. Malpighi sigala, birinchi tartib, ikkinchi tartib egri bundalachilar yoki ilon izi burbalar. Deyarli ikkalasi bir narsa. Qayerda hosil bo'lyapti? Po'stloqda, nefron kapsulasining ichida. Bu qo'shimcha qilib aytganda kapillyar qon tomirlar.
Buni alohida ahamiyati bor. Nefron kapsulasini ko'rib turgan bo'lsangiz, mana ikki xil membranasi bor, ya'ni qobig'i bor. Mana bunisi kichik qobiq. Mana bunisi esa yaxshi qobiq. Hop, endi bu yerga qon keladi. Qon kelganda qarasanglar, bu yer tupik. Qon kelyapti, chiqolmaydi. To'g'rimi? Mana bu yerga qon tomirlariga quyiladi. Qon kelyapti, yig'ilib tiqilib qoladimi? Shu paytda nefron kapsulalarida aynan malpig'i chigalda bosim paydo bo'ladi. Tiqilib qoldi, endi qaygadir qon o'tishi kerak-da. Oxiri iloji yo'q, ichkirib mana shunda qolibdi-ku ichki membran. Shundan mana bu tashqarisiga qarab turib yo'naladi. Mana. Ya'ni mana bu ikkita tashqi va ichki membranasini o'rtasi ko'p bo'ladi. Lekin mana shu yerda qaysi qon tomirdan o'tyapti bu? Arteriya. Arteriya mana bu yerda qanaqa qon tomir? Kapillyar. Biz aytganmiz, kapillyar qon tomir juda ham mayda. Buni maydaligini isbot sifatida bizga ma'lumot bergan arteriyalar mana shu. Soch sohalasida, sochi bitta uzingda bo'lasiz. Nechiga? 50 ga bo'ladi. Bu soch zo'r ko'rinsa, uni 50 ga qanaqa bo'lishi kerak? Juda ham mayda deganda bu. Tasavvur qilyapsiz? Bu yerga aynan qon o'tgan paytda qonni ko'p qismlari sig'may qoladi. Natijada qon mahsulot o'tyapti. Ikkita tarkibiy qismga bo'lib ketib qoladi. Ya'ni uni qon tomirlarida plazma qismi kapillyarlardan o'tib, mana bu nefronni ichidagi bo'shliqqa o'tadi. Tushundingizmi? Qonning plazmasi o'tadi. Undagi shakliy elementlar, ya'ni eritrotsitlar, trombotsitlar, leykositlar va bundan tashqari eng murakkab yirik molekulali modda, ya'ni oqsillar. Shu 4 ta narsa qonning shakliy elementlari eritrotsit, trombotsit, leykosit va bundan tashqari eng murakkab modda, ya'ni oqsil bu yerga o'ta olmay qoladi. Chunki sig'maydi-da. Tushundingizmi? Sig'maydi. Kapillyar juda ham mayda bo'lganligi uchun. Va u qon tomirlardan qoladi va arteriolarga ko'taradi. Demak, arteriola tarkibida nima bor degan bo'lsak, aytib o'tib, arteriolada shakilli elementlar uchraydi. Biroq bunga misol sifatida eritrotsit, leykosit, trombosit. Mana bu nefron bo'shlig'iga o'tgan suyuqlik, qon plazmasi mana shu malpig'i chigaldan o'tgandan keyin mana shu yerga suyuqlik ayrish jarayonining birinchi fazasi bo'lgan bo'ladi. Ya'ni biz aytdik, nefronda yoki buyrakning po'stloq qismida ayrish mahsuloti to'planadi degandik. To'g'rimi? Mana shu yerdagi ayrish mahsuloti birinchi qismi paydo bo'ldi. Ya'ni bu yerda birinchi ayrish mahsuloti yoki birinchi faza bo'ldi. Shuning uchun mana bu yerda hosil bo'lgan ayrish mahsuloti birlamchi siydik deb ataladi. Birlamchi siydik qayerda hosil bo'ladi? Po'stloqda, to'g'ri. Qayerda? Malpig'i chigalida. Yana boshqacha aytganda mana bu yerda emas edi. Nefron kapsulasida ham bo'ladi. Mana shu yerda nefron kapsulasida birlamchilikning hosil bo'lish jarayoni filtratsiya jarayoni deyiladi. Mana shu yerda ayrish jarayonining birinchi fazasi bu. Ya'ni birlamchi siydik yoki filtratsiya jarayoni. Birlamchi siydik hosil bo'lish jarayoni yoki birlamchi siydik o'rniga filtratsiya proses bo'ladi. Filtratsiya jarayoni. Filtr nimaga kerak bo'ladi? Tozalashga. To'g'ri. Oddiy misol, shakarli choy tayyorlang.
banka qo'yingda, bankaga ustiga yupqa qilib 2 qavat qog'oz qo'ying. Sekin-sekin, qo'pollik qilmasdan suv sekin-sekin yoki shu choy quysangiz, bankaga choy o'tadi, lekin ichidagi haligi shakar o'tmaydi. Shakarli choydagi. Qog'oz shu paytda filtr qilib o'ziga shimib oladi. Haligi 2 qavat qog'oz mana bu yerdagi 2 qavat tashqi va ichki qavatlarga o'xshaydi. Shakar yetib mana bu kapillyar qonunlariga qon. Undagi shakar esa banangiz. Tushuntirdingmi? Xuddi shunaqa qilib bular qolib ketadi. Filtratsiya jarayonida bu alveolalarga o'tib ketadi. Demak, mana bu yerdagi shakar elementlar bu yerda alveolarga o'tadi. Qolgan qismi. Boshqacha qilib aytganda, qonning quyuq qismi o'tdi. Qolgan qismi, ya'ni plazmasi shu yerda qoldi. Tushuntirdingmi? Birlamchilik haqida yana gaplashamiz hozircha shu yerda. Endi birlamchilik hosil bo'ldi. Bu qayergadir borish kerak. Mana shu yerga qolib ketmaydi. Boradi. Mana shu yerda mana dars olganimizda nefrondan olib chiqamiz. Kechasi qilib ketdi-da. Nefrondan so'rasam, qo'zg'alib ketib, adashib yo'qolib ketib qoladi. Undami? Men kechirasiga ko'p xatolar. Mana. Meni qarasanglar yarim oy usmon turibdi. Bu xalq deyiladi. Yoki biz bilan o'zimiz bilan genini anqasi. Buni alohida bir ahamiyati yo'q. Bu sidik nayi yoki nefron naychasi deymiz. Nefron naychasini mag'izga o'tgan qismi. Birinchi. Ha, o'zini bilish. O'chib qolibdimi? Öyle. Mayli. Genli halqasi. Demak, mana bu nefron kapsulasidan chiqqan nefron naychasidan hosil bo'ladi. Mana bu narsa eslab qoling, nefron naychasi deyiladi. Bu kapsuladan chiqqandan keyin hosil bo'ladi mana. Demak, arteriyalar Shumlyanskiy Bauman kapsulasi yoki nefron kapsulasiga kelar ekan, bu birinchi qism. Undan keyin Malpighi chigalaga kelar ekan, bu ikkinchi qism. Mana bu yerga to'g'ri chap qo'yaman. Undan keyin nefron naychasiga o'targan mana. Arteriola, kapsula, undan keyin mana kapsuladagi kapillyarlar, ya'ni Malpighi chigali, undan endi mana nefron naychasi. Bu yoqqa o'tgandan keyin aytdik mana, o'tlab ketib qolib, genli halqasiga boradi. Yana kechirib bu yoqqa o'tib oladi. Ya'ni mag'izga bir adashib kelib qoladi-da. Tushunarli-a? Shunchaki mag'izga bitta o'tib, yana po'stloqqa o'tadi. Bu yerda aynan genli halqasida va nefron naychasining ichida nima bor? Birlamchisiz bor. Mana ichida bu. Ichida kelyapti. Odatda bir kecha kunduzda sog'lom odamda 100 litr hosil bo'ladi degan. Tasavvur qilyapsizmi? 100 litr. Qon yangilanib ham turadi, qon tozalanib turadi. Bu yerga qon shunday kelgan paytda buyrak ichida ikkiga ajralib ketadi. Shakl elementlar bu yoqqa, plazma bu yoqqa. Aynan mana shu yerdagi qonni plazmasi mana shu sidikka to'g'ri keladi. Birlamchi sidikka to'g'ri keladi anaroq. Tushuntira oldimmi? Mana bu yerdagi genli halqasi shu o'tyapti. Endi qarang. Qonni mana bu yerda shakl elementi bu yoqda qolib ketdi. Plazma bu yoqda qolib ketdi. Qon olish sistemasidan jahli chiqadi. Nima mani qonimni ikkiga bo'lib tashlading deydi. Keyin hujum qiladi. Mana hujum qilib bu plazmasini olib oldi-da. Mana mafiyozida ikkinchi hujum bo'ladi. Javob reaksiyasi bo'lib turadi. Sen qarab turib plazmani qaytarib olaman deydi-da, mana pistirma qo'yadi. Shaklli elementlar. Aytki keladi sekin, genli halqasi bo'lib, po'stloqqa o'tishni kutib turadi-da. Mag'izdan shuni o'tgan paytda tuzoqqa tushadi. Mana bu yerda buni ko'radi-da, bu sekin yana qaytib ketadi. Lekin kech bo'ladi bu yerda. Chunki mana bu yerdagi qon tomir, ya'ni buning nomi nima? Arteriola. Shu yerga keladi-da,
ushladimmi deb turib, shartta bu yerda ham yana qon tomirlar to'g'ri hosil bo'lib ketadi. Mana. Yo'qolib ketmaydi. Ustini qon tomirlar o'rab oladi. Tushuntira oldimmi? Bu mana bu yerda birlamchilik olib ketayotdi, genli halqasiga o'tib, yana mag'izdan po'stloqqa o'tadi. Shu paytda arteriola qon tomiri u yerga kelib, ya'ni mana genli halqasining bu yoqqa o'tgan qismidan, po'stloq qismiga o'tgan qismidan yoki mana bu narsa ham aytdim. Mana narsa nima dedim? Mana bu yerdagi naychani. Yo'q. Mana bu genli halqasi mana shu po'stloqdan mag'izga o'tgan qism xolos. O'zi asli bu nefron naychasi. Nefron naychasini kapsuladan chiqqan qismi, mag'izda joylashgan qismi genli halqasi, yana po'stloqdagi qismi. Bu nefron naychasi. Tushuntira oldimmi? Demak, mana shu yerda, ya'ni po'stloqqa qaytib o'tgan qismida arteriolalar kelib turib, qon tomirlarga bo'linib ketdi mana. Mana shu yerda yana bir marta qon tomirlar. Qanaqa qon tomirlar desa, mayda qon tomirlar. Qaysilar bular? Kapillyar qon tomirlar hosil bo'ldi. Qaytadan chigal paydo bo'ldi. Ya'ni malpigi chigali qaytadan bo'ldi. Shuning uchun malpigi chigali 2 marta hosil bo'ladi deyiladi ayrish sistemasida. Bir-biridan farqlash uchun mana bu yerga mana birinchi malpigi chigal deb qo'yaman. Adashtirmaslik uchun bunday qilay. Birinchi malpigi chigali. Endi mana bu yerdagi hosil bo'ladigan nima bo'ladi? Ikkinchi malpigi chigali. Mana bu ham xuddi shunaqa, bir xil. Birinchi tartib egri-bugri kanalchalarmidi? Ikkinchi tartib egri-bugri kanalchalar. Yoki ikkinchi tartib ilon izi yo'llari. Bu mana bu malpigi chigalini ikkinchi nomi. Demak, birinchi malpigi chigali, ikkinchi malpigi chigali bor ekan. Birinchi malpigi chigali qayerda bo'ldi? Nima bu? Nefron kapsulasida. Ikkinchi malpigi chigali esa nefron naychasida bo'ldi. Qaysi qismida? Mana bu mag'izdan po'stloqqa o'tgan qismida. Genli halqasi bunday keldida bu yoqqa o'tdi. Mana bu yerda baribir po'stloq qismi turibdi. Shu yerda hosil bo'ldi. Birinchi malpigi chigalini arteriya hosil qildi. Ikkinchi malpigi chigalini arteriola hosil qildi. Endi bunga jarayonni ko'ramiz. Qarang. Mana bu yerda arteriya qon bilan to'lib kelayotdi. Birinchi malpigi chigalida nefron kapsulasiga kirgandan keyin qon tomirlarda bosim ortib ketdi dedik. Chunki siqilib qoldi bular. Keyin majbur mana bu yerdagi nefron bo'shlig'iga o'tdi. Demak, mana shu yerda qon tomirlarda yoki kapillyarlarda bosim baland, nefron kapsulasida bosim past. Avval ham aytganmiz, nafas olishda ham aytganmiz. Gazlar umuman har qanday jism, nima farqi yo'q. Doim bosim baland joydan bosim past joyga o'tadi. Mana shu yerda ham qon tomirida bosim baland, kapsulada bosim past. Sraz o'tib ketdi. Birlamchi sidik, ya'ni filtratsiya jarayoni bo'ldi. Mana. Endi mana bu yerda mana bu nefron naychasini ichi to'la birlamchi sidik. Naqd 100 litrda, 100 litr deyapmiz. Xo'p, mana bu yerda arteriollarning ichi bo'shab qoldi. Buning ichida faqat mana eritrotsit, trombotsit, leykosit, ya'ni shakl elementlar. Bu kamda juda ham. Bular bor, xolos. Mana uni qon tomiri ichi kam, ya'ni bo'shab qolgan. Bular keladi-da, qaytadan malpigi chigalda hosil qilib turib, birlamchi sidikdagi ko'p qism, ya'ni plazmani ko'pini qaytadan yana qon tomirlariga to'ldirib oladi. Va mana shu yerda buyrakdan chiquvchi qon tomir, ya'ni buyrak venasi hosil bo'ladi. Demak, ikkinchi malpigi chigalida qon tomirlariga qon so'rilyapti yoki qayta so'rilyapti. Mana bu yerda qon tomirlardan so'rilgandi. Bu yerda qon tomirlariga qayta so'rilyapti. Shuning uchun bu ikkinchi malpigi chigalda bo'ladigan jarayon reabsorpsiya deyiladi. Reabsorpsiya. Mana unda esa
Filtratsiya. Filtratsiyada qayta qon tomirlaridan nefron nachasiga o'tadi. Bunda endi teskarisi. Nefron nachasidan qon tomirlariga o'tadi. Tushuntira oldimmi? Shu holatda ketdi. Endi nefron nachasida nima qoldi? Nima qoldi? Ikkilamchilik, ya'ni birlamchilik hosil bo'ldimi? Buni biz nefron nachasida qaytadan so'rganimizdan keyin qolgan ostatka bor-da. Mana bu yerda qolgan ostatka bor. Mana shu reabsorpsiya jarayonida hosil bo'ladi. Ikkilamchi siydik. Mana shu hosil bo'ladi. Bu aynan Malpighi chigalini ikkinchisida, ya'ni ikkinchi Malpighi chigalida hosil bo'lyapti. Umumiy 100 litrmidi birlamchiligi miqdori? 1-1,5 litr qoladi. Ha, mana bu yerda men yozib qo'yaman. 100 litr qolgani 1-1,5 litr. Filtratsiya mahsuloti 100 litr, reabsorpsiya mahsuloti 1-1,5 litr desa bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Bu degani filtratsiyadan hosil bo'lgan birlamchilikni reabsorpsiyada buyrak venalariga 98,5% qayta so'rilib ketadi. Kim tushunmadi gapimni? Filtratsiya jarayonida 100 litrdan hosil bo'lgan mana birlamchiligi reabsorsiyada 99-98,5 yana buyrak venalariga o'tib ketadi qaytadan. Qolgani 1-1,5 litr yoki 1-1,5%. Xuddi shunday holatda doimiy amalga oshadi. Hop, nefronning asosiy funksiyasi mana shu yerda tugadi. Nima qilish kerak edi? Qondan zaharli moddalar ajratib olish kerak edi. Bir kunda o'rtacha 1-1,5 litr nima qilar ekan? Ajratib olar ekan. To'g'rimi? Mana 1-1,5 litr endi biz nima qilishimiz kerak? Chiqarib yuborishimiz kerak. Mana shu yerda ishlab chiqarib bo'lindi. Birlamchilikdan ikkilamchilik, undan mana ayrish mahsuloti hosil bo'ldi. Endi buni nima qilamiz? Chiqarib yuboramiz. Asosiy mana filtratsiya bilan reabsorpsiya jarayoni qayerda bo'ldi? Po'stloqda. Hozir mana shu yerga chizgan hamma narsam nefronning qismlarida. Bitta qism mag'izda joylashyapti faqat. Mana Genle halqasi. Qolgan hammasi chegaradan bosib o'tmagan, tepada turibdi. Ya'ni po'stloqda. Tushunarli-ya? Nefronni qaysi tarkibiy qismlari po'stloqda A, mag'izda B desa, faqatgina Genleni olasiz mag'izga. Qolgan nima bo'lsa mana Shumlyanskiy Bauman kapsulasi yoki nefron kapsulasi. Birinchi Malpighi chigali, nefron nachasi, ikkinchi Malpighi chigali ketaveradi. Bular hammasi nima? Buyrakni mana bu qism. Nima dedik? Po'stloq qismida joylashgan qismlari. Mag'izdachi desa faqatgina Genle halqasi. Shu. Endi mana bu ikkinchi Malpighi chigalidan buyrakka sekin mag'izga o'tkazib turib, chiqarib yuborishimiz kerak sedinayi orqali. Shuni chiqarib yuboramiz. Endi mana shu yerda yaxshilab eslab qoling. Mana shu yerda chizgan narsalarim bor-ku. Mana shu yerda chizgan hamma narsalar, mana ko'kda chizgan narsalarim. Atalib ko'k ishlatdim. Ko'kda chizgan hamma narsam nefronning tarkibiy qismi. Mana mag'izda joylashgani-ya, po'stloqda joylashgani-ya. Ko'rib oldinglar-a? Endi qora marker ishlataman, mana buni yoqib qo'ydim. Endi buni chizgan narsam nefronning tarkibiy qismiga kirmaydi, lekin nefron bilan doim bog'langan bo'ladi. Bu buyrakning tarkibiy qismlari deyiladi. Bularning soni cheklangan. Nefronning soni 2-2,5 million. Odamning soni nima edi? Odamning salomatligiga qarab turib ko'p yo kam bo'ladi. Doimiy hosilbon bo'lib turadi. Endi mana bu yerdan, demak, ikkinchi Malpighi chigalidan mana ikkinchi Malpighi chigali qayerda joylashyapti? Ha, po'stloqdan mag'izga o'tkazadigan yig'uvchi naychalar bo'ladi. Mana. Bu nima? Buyrakning tarkibiy qismi. Endi bu nefron tarkibiy qismi emas. Po'stloqda ham joylashmayapti, mag'izda ham joylashmayapti. Boshqacha qilib aytganda ikkalasining o'rtasida joylashyapti. Shuning uchun testda ham po'stloq, ham mag'izda joylashadigan buyrakning tarkibiy qismi deydi. Mana shuni olasiz. Yig'uvchi naylar. Tushuntira oldimmi? Endi yig'uvchi naychalar
har bitta nefronni aynan ikkinchi malpigich egalariga tutashadi. Bu yoqdan, bu yoqdan, bu yoqdan, hamma yoqdan nefronni naychalaridan olib oladida umumiy bitta piramidaga qo'yadi. Mana. Piramidalarni so'rg'ichlari bo'ladi. Mana. Bu xuddi aroqqa o'xshaydi. Aroqda suv oqib, bitta tekisda ketishga yordam beradi. Mana yig'uvchi naychalar shu so'rg'ichlarga birikadi. Bu yoqdan boshqasiniki keladi. Bu yoqdan boshqasiniki keladi. Ko'ryapsizlar-a? Hammasi bitta joyga yig'iladida, umumiy anasi bo'ladi. Chiqarish joyi bo'ladi mana. Shu orqali mana bu piramidalardan mana bu yerga yozib qo'ying. Piramida. Piramidalardan avval kichikroq kosachalarga mana kosa bu idishcha. Bunga ikkilamchi edik qo'yilyapti piramidalardan. Endi bular o'ziga sig'dira olmaydi, o'zidan kattarog'iga qo'yadi. Bular qo'shiladida kattaroq kosachalarga. Demak, bu kichik kosachalar. Bu kattaroq kosachalar. Tushunarli-a? Demak, yig'uvchi naychalardan piramidadan kichikroq kosachalarga, ulardan kattaroq kosachalarga yig'iladi va oxirgida finish sifatida Jasurbek nima bo'ladi? Alla aytib beryapmanmi? Tur o'rningdan. Katta kosachalardan buyragi jomiga qo'yiladi. Mana. Mana bu narsa buyrak jomi. Bu buyrak darvozasining oldida joylashadi. Va mana bu narsa haqiqiy siydik nay. Bu sekin pastga tushadi-da, qovuqqa tushadi. Tushunarli-a? Mana shu orqali ayrish mahsulotlari chiqarib yuboriladi. Demak, mana shu yergacha ajratib qo'ydim. Tepasiga nima bo'lsa hammasi nefronni tarkibiy qismi. Mana bu yerda yozgan narsalarim buyrakni tarkibiy qismi. Mana bundoq qilib qo'yaman. Bu ham, bunisi ham, bunisi ham, manisi ham. Tushunarli-a? Hammasi buyrakning tarkibiy qismi deyiladi. Nefron tarkibiy qismi deyilmaydi. Nefron buyrakning ichida bo'lsa ham, u alohida ish faoliyat yuritadigan bitta korxonaga o'xshaydi. Buyrak uni ishiga aralashmaydi. O'zini qismlari bor mana. Mana nima dedik? Nefron kapsulasi, nefron naychasi, genli halqasi. Mana bu yerda malpigich egali. Bu yerda ham malpigich egali bor edi. Shular. Mana bularga aralashmaydi bular. Ular o'zi filtratsiya va reabsorpsiya jarayonlarini amalga oshirib, qondan siydikni ajratib oladi. Shu. Savollar bormi? Tushundinglarmi? Demak, ayrish funksiyasi xuddi shunaqa holatga ketadi. Ikkita fazada bo'ldi mana. Filtratsiyada va reabsorpsiya jarayonlarida bo'ldi. Endi filtratsiya mahsuloti, reabsorpsiya mahsuloti, qon plazmasi haqida to'g'ri fikrlarni aniqlaydigan rosa savollar tushadi. Shularni ko'rib qo'yamiz. Bir boshidan. Tushunmadim. Nima qilaman? Postloq mag'iz deyman. Aytga sig'diraman. Demak, qon plazmasi birlamchi siydik
ikkilamchi sidik. Shuni tarkibini ko'ramiz. Qon plazmasini bilasizlar? Ha, chiqing. Bularga nimalar kiradi? Demak, ichida suv bo'ladi, tuz bo'ladi, uglevod bor, yog' bor, oqsil bor. Bo'ldi. Foizgacha o'rgatib qo'yganman. Suv 90%. Bu 0,9%. Bu 0,012%gacha bo'lardi. Mana qolgani. Hisoblasangiz 8% ancha kamroq chiqadi. Oqsilni asillashdim. Yozmabman-ku. 7%. Mana unday qolgani. Tushunarli-a? Shu holatda ketadi. Qonni plazmasida nima bor desa, suv haqida gap kelsa, suv olaverasiz. Natriy xlorid bo'lsa olaverasiz, uglevod bo'lsa olaverasiz. Uglevod degani shakar, yog'. Oqsil desa, oqsilni o'zini bermaydi-da, qaysi oqsilni berishi mumkin. Aynan plazmada uchraydigan oqsil oling. Yana shakl elementda uchraydigan olib qo'ymang. Masalan, plazma oqsillariga qonni ivishda yordam beradigan oqsillar boradi. Trombin, protrombin, fibrinogen ular bor. Nimani yozyapsan? Nima yozyapsan? Yig'ishtir. Endi birlamchilik ko'ramiz. Mana bulardan qaysi birlarini yo'qotaman, o'shanda hosil bo'ladi. Demak, suv bor. Natriy xlor bor. Uglevod bor. Yog' bor. Oqsil yo'q. Mana. Oqsil deymanda bo'lmaydi. Uni o'rnida amino kislota bo'ladi. Oqsil birlamchilik tarkibida uchramaydi. Hali aytdim. U mayda bo'laklarga bo'linadi. Aminokislota bo'lib turib, kapillyarlardan o'tib oladi. Ya'ni birlamchilikka o'tadi. Mana bu yerda yana oqsil deb yozib qo'ymang. Plazma oqsillar bu yerda uchramaydi. Faqat shakl elementlar uchraydi. Tushuntirdimmi? Masalan, gemoglobin uchrashi mumkin, lekin protrombin uchramaydi. Mana bu yerda bo'ladi, faqat aminokislota holatda bo'ladi bular. Tushuntirdimmi? Endi ikkilamchilikka o'tamiz. Tarkibida nimalar bor? Suv bor. Natriy xlor bor. Qisman yog' mahsulotlari bor. Qisman yog' bilan mana uglevod bilan oqsil bo'lmaydi. Uglevod va oqsil bo'lmaydi. Mana bo'lmaydi. Men qo'yib. Faqat mana shu narsa bor. Suv, natriy xlor, yog'. Bundan tashqari keraksiz mahsulotlar bor. Uni yozmadim. Kreatin bor, sidik kislota bor, mochevina bor, berib ketgan. Mana shular ham buni ichida kirib ketaveradi. Ikkilamchilik tarkibida ham, birlamchilik tarkibida ham, qonni plazmasida ham uchraveradi. Tushuntirdimmi? Uni hech qachon chiqarib yormaysiz. Bu o'zi ikkilamchilik tarkibida bo'lish kerak va chiqarib yorilish kerak. Shuning uchun mana bularda tarkibda bo'laveradi. Tushuntirdimmi? Mana shunday holatda ketadi. Demak, reabsorpsiya va filtratsiya. Shu holatda fazalar almashaveradi. Endi bitta mana shu yerga boshqarilishni yozib qo'ysam, bo'ldi. Boshqarilishi. Ikki xil qanaqa boshqarishlar berib ketgan? Nerv va gumoral. Nerv boshqarilishi ko'ramiz, gumoralni ko'ramiz. Xo'p. Kuchaytiradigan, susaytiradigan narsalarni ko'ramiz. Nima qilayapsiz? Kuchayadi, susayadi.
Ayrish jarayoni boshqarilishi nimani kuchayishi, nimani susayishi bilan bo'ladi deydigan bo'lsak, ikkilamchi siylikka bog'liq. Endi sizlarga savol, ikkilamchi siydik qayerda hosil bo'lyapti? Nefron nachasida yoki ikkilamchi malpigi chikalida. Aynan qaysi jarayonda? Reabsorpsiya. Ya'ni shu reabsorpsiya jarayonining kuchayishi yo susayishiga qarab turib, mana shu narsa ifodalanadi. Ya'ni reabsorpsiya kuchayadi, reabsorpsiya susayadi. Shunisiga bog'liq. Mana bu yerda buni zo'r gap yozib qo'yaman. Kuchaysa nima bo'ladi? Susaysa nima bo'ladi? Mana bu yerga fakt yozib qo'yaman, qarang. Kuchaygan paytda o'zi reabsorpsiyada nima hosil bo'lyapti? Ikkilamchi siydik. Kuchaysa ikkilamchi siydik kam hosil bo'ladi. Qarang. Kuchaysa kam hosil bo'ladi. Teskari. Susaysa teskarisi buni. Ikkilamchi siydik ko'p hosil bo'ladi. Birlamchi siydikka umuman aloqasi yo'q. Ya'ni filtratsiya jarayoniga umuman ta'sir qilmaydi. Reabsorpsiya jarayoniga ta'sir qiladi mana bu nerv boshqarilishi ham, gumoral boshqarilishi ham. Endi shuni kuchaytiramiz va susaytiramiz. Nerv boshqarish o'zi kuchayishi va susayishi aniq. Demak, ikki xil nervlar bor edi. Simpatik, parasimpatik. Kuchayishi simpatik nervlar bilan bog'liq. Susayishi esa parasimpatik. Tugadi. Endi gumoral boshqarishga o'tamiz. Gormonlar ikkitasini berib ketgan. Demak, birinchisi qaysi edi? ADG qayda ishlab chiqarilardi? Bosh miyadan emas. Bosh miyada qaysi sekresiya bezi bor? Ikkita bor. Gipofiz va epifiz. Aynan gipofizda ishlab chiqariladigan antidiuretik gormon ADG. Aytib qo'yaman. Antidiuretik gormon. Antidiuretik gormon. Demak, bu simpatikga o'xshab reabsorpsiya jarayonini kuchaytiradi. Susaytirsa-chi? O'qiyamizda. Otam sharbat o'qima. Tiroksin. Timozin emas. Timozin ayris sistemasidan ishlab chiqariladi. Ayris sistemasi, ayrismon bezdan. Tiroksin esa qalqonsimon bezdan mana shu yerdan ishlab chiqariladi. Bu agar ko'p ishlab chiqarilsa, ovqat hazm qilish jarayoni kuchayadi. Ayrish jarayoni susayadi. Lekin bu ko'p ikkilamchilik hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Mana shu holatda boshqariladi. Demak, nerv boshqarilish va gumoral boshqarilish. Jarayon to'g'ri, bo'layotgan hodisa teskari lekin. Kuchaysa kam hosil bo'lyapti, susaysa ko'p hosil bo'lyapti. Mana shu narsa teskari bo'lib qo'ygan. Tushuntira oldimmi? Demak, ayrish jarayonida aynan reabsorpsiya jarayonining boshqarilishi shu. Qonni birlamchi siydigi, ikkilamchi siydigi bir-biridan farqini so'raydi. Mana unda farqlab olasiz. Umumiy yozdim. Masalan, oqsil deganda oqsil o'rnida birorta oqsil berib ketadi. Mana shularni bir-biridan farqlab turib olib ketaverasiz. Aminokislota deganda aminokislotani o'rniga boshqa narsa beradi. Masalan, metianin deydi, berib ketgan B12 da sintezlanadi. Yoki triptofan, oksiprolin, prolin, triozin shular berib ketadi. Yo timozin deydi. Keyin triptofan deydi. Birlamchi siydik, ikkilamchi siydik qon plazmasi. Qaysi birida uchrashi mumkin deydi. Triptofan, timozin. Triptofan aminokislota qayerda bo'lishi mumkin bu? Birlamchi siydik ichida bo'ladi. Xo'p, timozinchi? Ikkilamchi siydik bo'lmaydi, u gormon-ku. Gormonlar odatda oqsil tabiatiga ega bo'ladi. U qon plazmasida bo'lish ehtimoli bor.
yoki qon tarkibida bo'lishi mumkin. Bu aslo mana bu yerda ikkalasi bo'lmaydi, chunki ikkalasi oqsili yo'q. Mana bu yerda shuni qarindoshi aminokislota bo'lishi mumkin. Ana shunaqa bir-biridan juftlaysiz. Bu yog'i filtratsiyada mana nefronni tarkibiy qismlarini ko'rsating, buyrak tarkibiy qismlarini ko'rsating. Birlamchiylik qayda bo'ladi? Ikkilamchiylik qayda bo'ladi? Filtratsiyada nima bo'ladi? Reabsorsiyada nima bo'ladi? Shularni so'raydi. Qiyin emas. Savollar bormi?